Qo'rqma birodar. O't kuydirmaydi, pichoq kesmaydi, suv cho'ktirmaydi. Agar buni Alloh xohlamagan bo'lsa. Shuning uchun birov qo'rqitsa, ishingni olib qo'yaman desa, do'koningni yo'q tashlayman desa, va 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 desa, qo'lingdan kelgan sabablarni qilgin u, hasbunallohu va ni'mal vakil. Xotirjam bo'l. Bu yo'q nima bo'ladi? Allohning aytgani bo'ladi. Birov senga foyda keltira olmaydi agar Alloh xohlamasa. Birov senga zarar yetkaza olmaydi agar Alloh xohlamasa. Shuning uchun seni yuragini siqadigan bir xavotirli xabar kelsa, seni qo'rqitadigan bir so'z kelgan bo'lsa, hasbunallohu va ni'mal vakil degan. Qo'rqma birodar. O't kuydirmaydi, pichoq kesmaydi, suv cho'ktirmaydi. Agar buni Alloh xohlamagan bo'lsa. Shuning uchun birov qo'rqitsa, ishingni olib qo'yaman desa, do'koningni yo'q tashlayman desa, va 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 desa, qo'lingdan kelgan sabablarni qilgin u, hasbunallohu va ni'mal vakil. Xotirjam bo'l. Bu yo'q nima bo'ladi? Allohning aytgani bo'ladi. Birov senga foyda keltira olmaydi agar Alloh xohlamasa. Birov senga zarar yetkaza olmaydi agar Alloh xohlamasa. Shuning uchun seni yuragini siqadigan bir xavotirli xabar kelsa, seni qo'rqitadigan bir so'z kelgan bo'lsa, hasbunallohu va ni'mal vakil degan. Qo'rqma birodar. O't kuydirmaydi, pichoq kesmaydi, suv cho'ktirmaydi. Agar buni Alloh xohlamagan bo'lsa. Shuning uchun birov qo'rqitsa, ishingni olib qo'yaman desa, do'koningni yo'q tashlayman desa, va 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 desa, qo'lingdan kelgan sabablarni qilgin u, hasbunallohu va ni'mal vakil. Xotirjam bo'l. Bu yo'q nima bo'ladi? Allohning aytgani bo'ladi. Birov senga foyda keltira olmaydi agar Alloh xohlamasa. Birov senga zarar yetkaza olmaydi agar Alloh xohlamasa. Shuning uchun seni yuragini siqadigan bir xavotirli xabar kelsa, seni qo'rqitadigan bir so'z kelgan bo'lsa, hasbunallohu va ni'mal vakil degan.